Assalomu alaykum. Bugun siz bilan Tiggo 7 Pro 2026 рестайлинг haqida gaplashamiz. Keling, man sizga tushuntirib beraman. Tiggo 7 Pro'miz 2026 рестайлинг bo'ladi, ya'ni ko'rinish уже jihatlari, ya'ni yangilangan уже. Bizada уже LED farali ledlar bilan jihozlangan, ya'ni полоса lar bilan yo'llarimizni ko'rsatib beradi ravon qilib, ko'rganingizdek. Уже motorimiz 1,5 litrli turbina, 147 ta ot kuchi bo'ladi. Oldilarida ko'rganingizdek уже yengillik qo'shilgan туманка larimiz bo'ladi. Ya'ni аккуратный, chiroyli qilib уже yasalgan. Sensorlarimizni oldi парковка qilganimizda ko'rganingizdek, yana парковка qilishda уже qiynalmaysiz. Diskalarimizni уже ko'rinish jihati уже o'zgargan. Ko'rsangiz bo'ladi, уже 18 diskalarimiz bo'lgan, 225 ga 55 R18. Ya'ni seriya bilan oq kombinatsiya qilganmiz bu yoqda. И alyuminiy diska bo'ladi. Uncha жесткий diska bo'lmaydi. Chuqurlarni, ya'ni uncha munchaga sezmaydi. И опорный diskalarimiz охлаждение sistema bilan bo'ladi, независимый bo'ladi bularda. Alohida ishlaydi, ya'ni amortizatorlarimiz. И McPherson bo'ladi, ходовой larimiz turadi. Ko'rganingiz 360 gradus kameralarimiz ham боковой da bo'ladi. И bu yoqga ham бесключевой sensorimiz qo'shilgan. Salonimizni ko'rsangiz bo'ladi, уже эко кожа lar bilan jihozlangan bo'ladi. Уже электронный пассажир ga ham сиденья larimiz qo'shilgan. Ya'ni электронный bemalol qo'l bilan ham boshqarsalar bo'ladi. Dizaynlarini ko'rsangiz bo'ladi, bu yoqdagi karbon detallar bilan, ya'ni ekoprintlar bilan jihozlangan bo'ladi. Ancha аккуратный va klassika. Orqa o'rindiqlari ko'rsangiz bo'ladi. Обогрев lari bilan, эко кожа lar bilan eng yaxshi качество da jihozlangan и стаканчик lar ham qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Orqa dizaynlari, bagajlarimizni 475 litrdan 1,5 litrgacha bo'ladi. Ya'ni ikkinchi qatorimizni уже yotqizsak 1,5 litr bo'ladi. A ikkinchi qatorimizni уже qo'yganimizda уже bizda 475 litr bagajimizda bo'ladi. Уже отказ ham bo'ladi. Masalan, orqada bola pola ham turib qolsa, bemalol bagajlarimizni ham orqadagi odamni bosib ham qolmaydi. Электронный bagajimiz bo'ladi. Salonni ko'rsangiz bo'ladi уже. Уже bizada память сиденья lar kutib olgan, уже yengilliklar mashinamizda память сиденья. Уже masalan, bitta o'zingiz haydamasangiz ham mashinani уже ikkita uchta odam haydagandan bemalol o'zligini funksiyasini qo'yib qo'ysa bo'ladi. Ya'ni mashinaga o'tirganda siz yana обратно orqaga surilib, ya'ni sizga удобство qilib o'tirishingizga osonroq qiladi. Keling, salonlarni ko'ring, man sizga tushuntirib beraman. Уже salonlarimiz yangi qo'shilgan, ya'ni 12,3 dyumdan ikkita monitor birlashgan bo'ladi. Уже bu yoqda обогрев rul, голосовой управления si bo'ladi. 360 kamera уже mashinamizda. Bu yerda уже barlarimizni dizayni o'zgargan bo'ladi, ya'ni hold rejimlari, электронный ручной. 360 kamera bo'ladi. Уже bu eski Tiggo 7 Pro 2025imizda уже korobkamizda variator bo'lgan. A bunimizda уже роботизированный diski 6 korobka уже bularga qo'yilgan. Dizaynlarini ham ko'rsangiz bo'ladi bemalol. Tigr как уже tigr anaqasidan kelib chiqqan holda, yana tigr emblemasi bu yerga qo'yilgan. Уже bu yoqda bizaga panorama lyuklar ham qo'shilgan. Dizaynlari уже bu yoqda ham подкрыльный, ya'ni quyoshdan to'smani ham ko'rsangiz bo'ladi. Подсветка lari bo'ladi mashinamizda уже yengillik, bu ham ancha o'zgarishli уже mashinamizda bo'lgan. Keling, avtosalonimizga sizni avtosalonimizda kutamiz. Tiggo 7 Pro 2026 рестайлинг ga xarid qiling.